Essalamu aleýkum hormatly abunaçylar. Ine bugünkü videomuz ine şu ýene jaý ýakynda ine Döwlet agamyzyň jaýy Huda halasa bitdi. Bunuň munuň bitişiniň sebäpçileri sizler. Siz abunaçylar, meýdanda ýören ýigitlerimiz, obada ýören ýigitlerimiz, oba goňşularymyz, aga-gyzlarymyz hemmesine sizler sebäpçi bolduňyz. Rahmet aýtýak, sag bolsun aýtýak. Ine bu ýerde ýene agalarymyz bar, mollalarymyz bar, ogulsebetden adamlarymyz bar, häkimçilikden adamlarymyz bar. Bularam hemmäňize rahmet aýtmaga gelip dur. Döwlet agam özem aýtýar. Aýda. Essalamu aleýkum hormatly ildeşler. Ynha bu gün biz şu ýere gelenimiz sebäbi ikisi güni bir neme taşlapdyk. Şu wideomyzy ne şu Döwlet agaň öýüne bir ýardam beriň şibrine diýip. Ana şu 8 gün diýende ine bitdi. Elbetde biz siziň şerapatyňyz bilen 8 günde ýardam berdiňiz hormatly ildeşler, meýdanda işläp ýörenler, agaýyn garyndaşlar hemmäňize sag bolsun aýtýak. Elbetde sizler indi ýurdumyz parahat. Ýöne sizler zamanamyzyň gahrymanlary diýsegem bolýar sizlere. Şuny ýany ýardam bereniňiz üçin mydama şuny ýanak ýardam berip duruň. Haýyr-ihsan mydama gerek bolýar ilimizde. Şuny ýany habar alyp, şuny ýany ýykylan adamlaryň goltugyndan götermek elbetde hemmämize miýesser edibersin. Sag boluň, salamat boluň. Tapan deramatlaryňyz mydama toýlaryňyza, ýagşy günleriňize buýursyn. Aman sag gelip maşgalaňyza gowşuň. Sag boluň. Huzurlar saglyk bolsun ilimiz parahat bolsun. Ine bir ine Araz aýynda oňat işler başlapsyňyz ýigitler. Şu tutumlaryňyz oň bolsun Döwletjan oturmak turmak nesip etsin gutly märek bolsun. Ýigitlere müň merte rahmet. Şunýan ýigitler bolsa Keltemnaz hiç haçan aýakda ýerde galmaýar. Ýagşy günlerde şunýan oturmak turmak hemmäňize miýesser etsin. Oň bolsun gutly märek bolsun. Öz gezeginde şu yhsan eden ýigitleriň Hudaýym birine müňi berdi. Tapyşlar toýlaryna buýurgaý, saparlary bihatar bolgaý, aman ýörgeýler. Sag bolsunlar. Ýardam eden goňşy golamlara-da sag bolsun aýtýak. Hudaýym ine bir nemäniň musurmanyň jaýy neme bitip galdy. Eden yhsanlaryňyz Alladan gaýtsyn. Sag boluň, salamat boluň. Essalawmaleýkim ildeşler. Ine şu gün Döwledaň jaýyna ihsan eden ýigitler hemmäňize Ramazan aýynda beren Hak berýände sadakalaryň kabul bolsun. Hawa, biriňize 1000 bersin, döwletiňiz zyýada bolsun. Ine hemmesi Keltembaryň abraýy. Öýüňize aman sag geliň, ailäňize gowuşyň. Rahmet aýtýan hemmäňize. Döwlet jaýla gutly märek bolsun, toýly jaý bolsun. Salam aýdynyň ýerine. Sizlerdenem bir indi halkymyza, bu obadaşlarymyza bir aýtjak sözleriňiz bolsa, bir agyz eşitjek. Salam aleýkum ildeşler. Olara jan saglygyňyz buýursyn. Edilen egsanlaryňyz Alladan gaýtsyn. Köp galmasa ýene-de aman sag öýüňize maşgalaňyza gowuşmagy arzuw neme etýän, dileýän. Siz hyzmatyňyz bilen ine işim bitdi. Eden hyzmata Alladan gaýtsyn. Bolýa Döwlet-a, gutly märek bolsun ýene bir gezek jaýla. Toýly jaý bolsun. Gutly märek bolsun Döwletjan. Agaýly ine bi sizleňiziň ýardamyňyz bilen, sizleňiz elden kömekleňiz bilen bitdi ine. Hemmäňize sag bolsun aýtýak. Ýöne bir Tagta bazarda az-owlak bir karzymyz galdy, ýene elden gelençe azrak ýardam etseňiz, şonam Döwlet agamyzyň boýnuna goýmany, şonam bir ortadan çykarsak sag bolsun aýtýak. Bu wideomyz iň soňky wideomyz, başga wideo çykarmaýak. Jaýymyz bitdi Huda halasa. Karta nomer goýýak, azajyk ýardam etseňiz elden gelençe, şo bilen sag bolsun aýtýak ýene bir gezek hemmäňize. Bolýa Tirkeş saňa-da rahmet. Işleriňiz üstünlik, döwletiň zyýada bolsun. Şu halkyň hyzmatynda boluber. Hany Tirkeşiňiň patyýasyny ber bir neme dep oňar. Gutly bolsun, gutly märek bolsun, işleňde üstünlik bolsun. Halkyň hyzmatynda ýördüň, mydama ýadama, biliňe kuwwat, saglyk, salamatlyk bersin, toýlaryňa bersin. Işleňde üstünlik. Halkyň hyzmatynda. Toýly jaý bolsun hemmämize. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga mal ihsonu ihson nima deganlarida Rasulimiz alayhissalotu vassalam al ihson ihson shunday narsaki an ta'budulloha ka'annaka tara fa in lam tara va huwa yarak dedilar. Ihson demak o'zi aslida yaxshilik bu. Xolislik, beriyo bo'ladigan amal ibodat ekan. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam aytyaptilarki, ihson shunday narsaki, sen Allohni ko'rib turganingdaqa ibodat qilishliging. Agar bunga qodir bo'lmasang, Alloh seni ko'rib turganini his qilib ibodat qilishliging dedilar. Mana shu ihson bo'ladi. Nima uchun? Boshqalar ko'rsin uchun emas. Alloh uchun qilinyapti-da bu narsa. Ana shuning uchun bizni qiladigan mana bu ehson sadaqotlarimizga ham shu atama ishlanib qolgan bizda. Ehson deyishlikdan maqsad bu faqat Alloh uchun qilish kerak bo'lganligi uchun. Odamlar gapirsin uchun emas.